Ishonch do'konlar tarmog'ining Andijon filiali 26 dekabr soat 10:30 da ish faoliyatini boshlaydi. 7000 xildan ziyod mahsulotlarni muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyati hamda ochilish kuni ajoyib chegirmalar sizni kutmoqda. Ochilish marosimi mehmonlari: Jahongir Pozuljonov, Dilshod Mirzamurodov hamda Otabek Mirzaxolov. Ochilish marosimida qimmatbaho sovg'alar o'ynaladi. Ishtirok eting va sovg'alarga ega bo'ling. Manzil: Andijon shahri, Amir Temur shoh ko'chasi 7-B uy. Batafsil ma'lumot uchun telefon: 73 515 22 22.